bismillahi rohmanir rohim alhamdulillahi robbil alamin vaatu vaama assalomu alaykum ala aziz yurtdoshlar va barcha o'zbekiston ahli men bugungi murojaatimni prezidentimizga qilmoqchiman barcha shu o'zbekiston <mí> o'zbek xalqini guvohligida men o'ylagan fikrlarimni yuragimdagi dardimni shu o'zbekiston yurtimizga bo'lgan mehr muhabbatim uchun mana shu o'zbekiston e, davlatimiz rivojlanib ravnaq topishi uchun va o'zbekiston xalqi e, fuqarolari dunyoda eng rivojlangan davlatlarda yashayotganday baxtli bo'lib yashashlarini xohlaganim uchun o'z fikrimni ommaga oshkor qilishga harakat qildim mana barchamizni xabarimiz bor nazar qidrnazar olloqulov haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasini tuzyapti xalq bilan birgalikda tuzyapti bu davlat lavozimdorlari umuman bu yerda yo'q kerak bo'lsa bu barcha lavozimdorlari hammasi bu partiyani tashkil topishiga qarshi chunki bu partiyani xalq xalq tiklayapti bu xalqni partiyasi degan mana ijtimoiy tarmoqlarda ovoza bo'lib yotibdi ya'ni ba'zilar qidirnazar olloqulovni partiyasi deb ham aytishyapti yo'q bu olloqulovni partiyasi emas faqat olloqulov boshchiligida tuzilayotgan partiya Nazar qidirnazar ba'zilarda shunday gaplar yuribdiki qidirnazar olloqulov prezident bo'laman deb xalqni yig'ib partiya tuzyapti degan mish mish har xil turli gaplar ham yuribdi yo'q bu mutloq noto'g'ri gap prezident bo'lishga olloqovni ishtiyoqi yo'q qidrnazar olloqov faqat shu xalqi uchun vatani uchun joni kuyuib jonini kuyib shu vatan obod bo'lsin deb xalqimiz yaxshi yashasin deb dunyoda eng rivojlangan davlatlarda fuqarolari qanday emin erkin yashasa bizni xalqimiz ham o'zbekiston xalqi ham shunday yaxshi yashashini xohlagani uchun mana shu xalqi uchun jon kuyib jon berib yotibdi korrupsiyani qancha ko'p to'siqlariga qaramasdan qanaqangi ahvollarga solganiga qaramasdan xalq uchun jonn kuydirib yotibdi lekin qidrnazar olloqulov men prezident bo'laman degan maqsadda qilayotgan yo'q bu narsani mana barcha chiqishlarida aytyapti hammalaringiz eshityapsizlar hammalaringiz xabarlaringiz bor men bu partiyani prezident bo'lishdan maqsadda qilayotganim <laughs> yo'q <laughs> tuzatganim yo'q <laughs> men bu partiyani tiklab rivojlantirib bo'lgandan keyin albatta yoshlarga <laughs> beraman yoshlardan xohlagan istiohi bo'lgan yoshlarimiz dadil chaqqon bilimdon bo'lgan yoshlarimiz chiqsin kelsin deb shu uchun targ'ib qilyapti meni o'zimni shaxsan bir fikrimni ommaga oshkor qilmoqchiman <coughs> men bu partiyaga lider bo'lishda o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev mir omonovichni taklif qilmoqchiman keling o'rtoq mirziyoyev mana shu partiyaga lider bo'ling mana shu partiyaga bosh bo'ling mana shu partiya sizni xalqingizni partiyasi mana shu xalqingiz bilan birga bo'ling mana shu xalqingiz bilan birga bo'lishingizni xohlayman chunki siz yangi prezident bo'lganingizda ishlaringizni boshlaganingizda vaa mana shu vatan mana shu o'zbekiston xalqi obod bo'lishi uchun rivoj topishi uchun qancha rejalaringizni ochiq gapirganlaringizdan hammasidan xabarimiz bor barcha xalqni xabari bor xalq hali ham umid qilyapti sizdan haliyam sizdan umid qilyapti mana shu o'zbekistonni rivoj toptirishingizdan o'zbek xalqini ravnaq toptirishingizdan ikki yilgadir juda ko'p ish qildingiz juda ko'p mehnatlar qildingiz bunga o'zimiz barcha xalq guvoh lekin vaqt o'tgan sayin korrupsiya sizni ham atrofingizni chegaralab bordi ko'rinib turibdi qancha qancha rejalaringiz bor edi qur'on tilovat musobaqalarini uyushtirdingiz bu hali hech kim qilmagan prezident hech qaysi prezident qilmagan ish edi buni siz qildingiz bu lekin bu to'xtab qoldi sababi nima uni men sababi sizni atrofingizda o'rab olgan korrupsiya ta'siri deb bilaman sizga qolgan deydi bu narsani yana ham davom ettirishni xohlar edingiz chunki biz al buxoriylarni at termiziylarni bahoiddin naqshbandiylarni va bir qancha ul diniy peshvolarni zurriyotlarimiz shularni davomchisimiz bizni yurtimizdan juda ko'p ulamolar juda ko'p peshvolar chiqqan jahonga eng taniqli bo'lgan olimlar chiqqan abu rayhon beruniylar ibn sinolar hazrati amir temurlar mana hazrati bobur hazrati alisher navoiylar jaloliddin mangu berdilar ne ne, -ne buyuklar chiqmadi biz mana shunday buyuklarni zurriyotimiz qaysi bir emas qaysi bir chiya emas borilarniemas emas nega endi shu kunlarga kelib turib bizni xalqimizni ustida qaysi bir chiya burilar kalamushlar egallab olib hamma yoqda rasvo qilib yotibdi xalqni pastga urib yotibdi davlatni qashshoqlashtirib yotibdi xalqni nochorlashtirib qo'ydi prezidentimiz mirziyoyev o'zlari aytganlaridek ongli tarzda xalqni ongsiz qilib qo'ydik dedi bu gapni tagida juda juda katta gaplar bor juda juda ko'p sirlar bor keling endi o'rtoq mirziyoyev mana shu partiyaga siz bosh bo'ling shu partiyaga siz lider bo'ling mana shu xalqni partiyasi mana shu xalq sizni saylasin mana shu korrupsiya tomonidan saylanganingiz qanday bo'ladiyu xalq tomonidan <tumalaiden> sevib suyib saylangani qanday bo'lasiz korrupsiya albatta hukmini o'tkazib zo'ravonlik bilan ming xil hiyla nayrang aldoqlar bilan ne ne nayranglar bilan o'tirgizishi mumkin lekin xalq o'tirgizsa sizni sevib o'tirgiziradi haqqingizga duo qilib o'tirgizdiradi mana shu prezidentlikka kelajakda siz tarixda korrupsiyadan xalos qilgan prezident bo'lib qolasiz tarixga muhrlanib qolasiz mana shu xalqini nochorlikdan qutqargan nochorlikdan olib chiqqan korrupsiyani botqog'idan olib chiqqan prezident degan nom bilan oqlanasiz va tarixda shunday chiroyli nom bilan qolasiz mana shunday nom bilan qolishingizni juda judayam xohlayman keling sizni hurmat qiladi xalqingiz faqat aldoqlar aldoq har xil hiyla nayranglar bilan emas xalqni muhabbati bilan xalqni hurmati bilan mana shu prezidentlikka e saylanishingizni xohlaymiz xalq sizni prezident bo'lishingizni xohlaydi lekin aldoq yo'llar bilan emas hiyla nayranglar bilan emas kuch ishlatar hokimiyat bosimi ostida emas sevib xalqingiz sevib hurmat qilib haqqingizga duo qilib prezidentlikka saylaydi mana shu partiyaga a'zo bo'lsangiz voz keching o'sha korrupsiyadan o'sha o'zingiz tilingizda aytilgandek kalamushlardan voz keching ular o'ttiz yil to'ymadimi bundan bag'riga ham to'ymaydi lekin kim qanday ish qilmasin o'z davrida qanaqangi zo'ravonlik qilib tarixni o'ziga saqlamasin yozdirmasin orqasidan haqiqiy tarix baribir yoziladi ana shu haqiqiy tarixda siz o'z shaningizni o'z hurmatingizni o'z obro'yingiz bilan xalqni yodida qolishingizni qolishingizga juda katta imkoniyatlar bor mana shu yerda va barcha lavozimdorlarni hammasini taklif qilaman faqatgina karimovdan qolgan isqirt rahbarlarni emas korrupsioner rahbarlarniemas yeb to'ymas o'g'irlab to'ymas yig'ib to'ymas korrupsioner rahbarlarniemas halol xalqini sevgan vatanini sevgan rahbarlarni rahbariyatlarni taklif qilaman xalqini qiraydigan yurtini portlataydigan rahbarlar bizga kerak emas ulardan siz ham voz keching qancha yolg'on so'z e, yolg'on uqtirilmasin xalqqa xalq haqiqatni ko'rib turibdi bilib turibdi kim qandayligini nimaligini hamma ko'rib bilib turibdi o'rtoq mirziyoyev keling sizni mana shu xalqingiz sevib suyib haqqingizga duo qilib prezidentlikka saylashsin ovoz berishsin korrupsionerlarni mingta hilaniyu nayrangiyu zo'ravonligi bilan saylanmang sizni oldingizda mana shu ikkita yo'l turibdi tarix sizni ardoqlaydi yo qoralaydi o'tmish qanday qoralandi qanday qoralanyapti kim qancha maqtagani bilan baribir qoralanyapti oqlay olmayapti judayam xolayman o'rtoq mirziyoyev shavkat miromonovich keling mana shu xalqingiz bilan birga bo'ling xalqingizga o'zingiz bosh bo'ling biz sizni kutib qolamiz mana shu nazar qidirnazar olloqulovni tuzayotgan tü haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasii a'zolari hammasi sizni kutib qoladi kutamiz va barcha lavozimdorlar kelinglar haqiqatni yurtimizda obod bo'lishini va shu yurtimga xalqimga obod obod bo'lishida katta hissalar <laughs> qo'shishni xohlayman degan barcha lavozimdorlar barcha rahbariyatdagilar hammalaringizni talab taklif qilaman bu yerda to'ntarish qilamiz og'darish qilamiz qon bilan vlasta egal bo'lamiz deyish unaqa niyat bo'layotgan yo'q xalqingiz ongli tarzda qonun yo'li bilan shu yurtni obod qilishmoqchi xalq birdamlik bilan chiqmoqchi bir dan bir tanu bir jon bo'lmoqchi shunga siz bosh bo'ling o'rtoq mirziyoyev meni taklifim shunday bu meni albatta o'zimni ixtiyoriy tarzdagi xohishim o'z fikrim o'z ous niyatim o'zimni de yurakdagi qalbimdagi niyatim halol yo'l e yani, bilan pokiza yo'l bilan prezident bo'lishingizni xohlaymiz men xohlayman shaxsan o'zim shunday xohlayman e'tiborlaringiz uchun rahmat yana tanqidchilar uchun bir ikkita so'zlarni aytib qo'yay buni qidirnazar olloqulovni maslahati bilan qilganim yo'q yoki boshqa birovni maslahati bilan qilganim yo'q mana men uyimda turib o'z ixtiyorim bilan o'z fikrim bilan o'z maqsadim bilan bu kun namoyish qilyapman o'z dardimni bildiryapman barcha o'zbekistonlik xalqiga o'zbekistonni sevgan o'zbek xalqini sevganlarga mana shu o'zbekiston xalqini sevganlarga mana shularga xizmat qilaman deganlarga barchasiga o'z fikrimni bildiryapman xolos rahmet ehtibarlarınız için